Orom baxş kuz, farog'at baxş kuz, qayg'u rangi sochilar xaryon, ko'kda quyosh jilmayar ma'yus, ma'yusgina yig'laydi osmon, tuproq isin tuyadi dimoq, turfa rangi bo'ylar bog'lar, astagina qaradi tomoq, yurakdagi eskirgan dog'lar. Junjukada shamoldan vujud issiq joyini izlaydi oyoq, osmondagi qop-qora bulut gina qilib uyadi qovoq. Ochiladi bitmagan yara, qo'zg'ab qo'yar o'lmagan kasal. Kuzgi bog'da tanish manzara, dardlarini so'zlar mufassal. Nigohlarga cho'kadi qayg'u, satrlarga quyilar hasrat. Olislarda yig'laydi orzu, xafa bo'lib ingrar muhabbat. Dard suratin chizadi yomg'ir, she'r yozadi loy bo'lgan kesak. Yurak nafas oladi og'ir va bitadi alamli ertak. Alam baxsh kuz, istirob baxsh kuz, armonlardan to'kilar tanim, meni ko'rib qilmagin afsus, axir sensan yaxshi ko'rganim.